Xo'p, keling. Bugun issiqxonada pomidorni yil bo'yi zo'r qilib yetishtirish sirlarini birma-bir ko'rib chiqamiz. Qani, boshladik. Birinchi o'rinda nima muhim? Eng muhimi issiqqa va kasalliklarga chidamlilardan tanlash kerak. Mana masalan, Gavrosh, Tolstoy F1 yoki Roma yaxshi chiqadi. Keyin eng asosiysi issiqxonaning ichidagi sharoit. Kunduzgi haroratni +22 dan +28 gradusgacha ushlab tursangiz, namligini ham 60-70% atrofida qilsangiz, muammo bo'lmaydi. Ana endi navbatdagisi. Urug'larni dorilab olishni unutmang. Keyin taxminan 1,5-2 oy oldin ko'chatni tayyorlab qo'yishni boshlaymiz. Ko'chatlarni ekishda 70-40-50 sm oraliq qilsak, juda qulay bo'ladi. Tuproq masalasiga kelsak, bu haqiqatdan ham jiddiy. Uni 2 qism qora tuproq, 1 qism chirigan gong, 1 qism qum qilib aralashtirsangiz zo'r chiqadi. pH darajasi 6,0 dan 6,8 gacha bo'lish kerak. Shunda umuman gap bo'lmaydi. Xo'p, parvarishiga o'tamiz. Suvni qanaqa beramiz? 3-4 kunda bir marta tomchilatib sug'orsangiz yetadi. Oziqlantirishga kelsak, ko'chatning ahvoliga qarab o'zgartiramiz. Avval NPK, keyin fosfor bilan kaliy, eng oxirida esa kaliyni ko'paytirsak, hosilimiz ancha yaxshilanadi. Hosilni ko'paytirishning sirlari nima? Doim shamollatish, gullarni qo'lda changlatish, pasinkalarni yon shoxchalarda orib tashlash va bog'lab turish kerak. Bularni qilmasak bo'lmaydi. Xullas, gullagandan keyin 45-60 kunda hosilni terishni boshlayverasiz. Lekin yana bitta muhim narsa bor. Fitoftora, bakterioz kabi kasalliklarga yoki oqsinyelik, trips degan zarar kundanalarga qarshi doim kurashishni esdan chiqarmang. Mana shu aytganlarim butun pomidor yetishtirish texnologiyasining eng asosiy qoidalari.